Barchangizga assalomu alaykum. Apple yangi qurilmalarining taqdimotini o'tkazdi hamda iPhone 12 va boshqa qurilmalarni taqdim etdi. Tadbir kompaniyaning Kaliforniya shtatida, Cupertino shahridagi yangi shtab-kvartirasida 13-oktyabr kuni bo'lib o'tdi. Taqdimot koronavirus pandemiyasi tufayli onlayn tarzda o'tkazildi. Har doimgidek Apple bosh direktori Tim Cook taqdimotni boshlab berdi. Dastlab Cook HomePod Mini'ning aqlli kolonkalarini namoyish qilishdan boshladi. Qurilma smartfon bilan chuqur integratsiya qilish qobiliyatiga barcha standart funksiyalar va aqlli uy tizimlarini boshqarish imkonini beradi. Apple'ning ta'kidlashicha kolonka kichik bo'lishiga qaramay, baland ovoz va juda chuqur baslarga ega. Qurilma har bir oila a'zolarining ovozlarini va odatlarini yodga olishi mumkin. Xullas, qurilma yordamida aqlli uy bilan ishlash qulayliklari haqida men sizning miyangizni yuklamayman. Hammasi o'sha-o'sha. O'zgarish faqat tashqi ko'rinishda. Mini HomePod ikkita rangda sotiladi: to'q kulrang va oq. Narxi 100 dollar. Son Cook o'z smartfonlarini har doimgidek maqtay boshladi. Ular dunyodagi eng zo'r ekanligi va iPhone 12 smartfonlari yangi davrni boshlab berishini ta'kidladi. Innovatsion yangilik endi iPhone 5-chi avlod uyali aloqa tarmoqlarida ishlaydi. 5G hayotimizda yangi tezlik ko'rsatkichlarini, video oqim, tezkor o'yin, real vaqtda interaktivlikni va boshqa ko'pgina qulayliklarni olib kiradi. Ideal sharoitda kiruvchi tezlik sekundiga 4 gigabitgacha. Chiquvchi tezlik esa sekundiga 200 megabitni tashkil qiladi. Afsuski, bu ma'lumotlar bizning mamlakatimiz uchun foydasiz, chunki GSMA tahlilchilarining ma'lumotlariga ko'ra, bizning mamlakatimizda ushbu texnologiya 2024-yildan oldin paydo bo'lishi kutilmaydi. Biroq texnologiya haqiqatdan ham ajoyib va ehtimol ushbu telefon bilan siz 5 yildan so'ng uni O'zbekistonda ishlata olasiz. O'z tadbirlari doirasida Tim Cook 4 xil qurilmadan iborat iPhone 12 liniyasini taqdim etdi. iPhone 12 mini, oddiy 12, 12 Pro va Pro Max. Barcha telefonlarning old tomonidagi tashqi ko'rinishi deyarli o'zgarmagan. Faqatgina qurilmalarning yon tomon qirralari endilikda iPhone 5 ni eslatuvchi dizaynga ega. Yangi dizaynda ramkalar kichiklashtirilgan. Qurilma 11% ingichkaroq, 15% kichikroq va 16% yengilroq bo'ladi. Smartfonlar 6 ishchi yadrosiga ega Apple A14 Bionic yangi chipiga ega bo'ldi. A14 Bionic bu 5 nanometrlik birinchi smartfonda qo'llanilgan chipdir. A14 Bionic Androidda ishlovchi smartfonlarning har qanday protsessoridan 52% tezroq ekanligini aytishmoqda. Apple 12 seriyasida Wi-Fi 6, Bluetooth 5.0, GPS, NFC, EC modullari mavjud. Ming afsus, iPhone 12 qutisi endilikda naushnik va quvvat adapterlari bilan jihozlanmaydi. Faqat kabel va telefonning o'zi bo'ladi. Alohida sotuvga Apple 15 wattgacha bo'lgan MagSafe zaryadlovchi qurilmalarni chiqardi. Shuningdek, iPhone'ning orqa qismiga on-songini o'rnatiladigan yangi silikon yoki charm chixollar hamda charm hamyon ham sotuvga chiqarildi. iPhone 12 mini 5.4 dyumli 2340G 1080 piksel 476 ppi zichligida Super Retina HDR displeyga ega. iPhone 12 ning displeyi esa 6.1 dyum va 2532G 1170 piksel 460 ppi ni tashkil etadi. Nihoyat, Apple boshlang'ich qurilmalarda ekranni IPS emas, balki orzu qilingan OLED display bilan jihozladi. iPhone 12 displeylarining eng yuqori yorqinlik kuchi 1200 nitni tashkil qiladi. Yangi mahsulotlar ekranlarining kontrast nisbati 2 millionga 1 ni tashkil qiladi. Shu tufayli har qanday sharoitda ular eng aniq qora rangga erishishi mumkin. O'ylashimcha, Apple 120 Hz chastotali ekranlarni keyingi yilga, yana bir shov-shuvlik bilan hoyna-hoy chiqarsa kerak. Yangi iPhone 12 display qoplami keramik shield deb nomlangan shisha bilan qoplangan. Uning yordamida telefon shikastlanishga 4 barobar chidamli bo'ladi. Apple bu smartfonlar orasida dunyodagi eng qattiq shisha bo'lishini aytmoqda. iPhone 12 va iPhone 12 mini 64, 128 va 256 GB xotiralarda 5 rangda, jumladan ko'k, yashil, qora, oq va product red deb nomlangan ranglarda bo'ladi.
Mini va oddiy 12 dan tashqari Apple yana ikkita smartfonni taqdim etdi. 12 Pro va 12 Pro Max. Ushbu qurilmalarning ramkasi har doimgidek jarrohlik po'latidan yasalgan. Ranglarga kelsak, kumush, grafit, oltin va yangi tinch okeanidek ko'k ranglarda qurilmalar ishlab chiqariladi. Korpus IP68 standarti bo'yicha chang va namlikdan himoyalangan, shishasi ham keramika shishadan tayyorlangan. Kutilganidek, iPhone 12 Pro 6.1 dyumli ekran, 12 Pro Max esa 6.7 dyumli ekranga ega bo'ldi. Ikkala smartfonlar matritsasi OLED texnologiyasi yordamida ishlab chiqarilgan va HDR texnologiyasini qo'llab-quvvatlaydi. Ehtimol iPhone 12 Pro va iPhone 12 Pro Maxning asosiy yangiliklaridan biri bu yuqori diafragmaga ega asosiy orqa kamerasi bo'lsa kerak. F1.8 diafragma o'rniga 12 Pro va Pro Maxda F1.6 diafragmali obyektiv o'rnatilgan, 17 linzali optikaga ega. Bu shuni anglatadiki, endi kam yorug'lik sharoitida ham suratlar yanada chiroyliroq va yaxshiroq chiqadi. Barcha asosiy kameralar o'lchamlari 12 megapikselli matritsalar bilan jihozlangan. Teleobyektiv F2 diafragma bilan ultra keng burchakli kamera esa F2.4 diafragmaga ega bo'ladi. iPhone 12 Pro modellariga yangi optik stabilizatsiya o'rnatildi. Unda butun boshli sensor modulini barqarorlashtiruvchi texnologiya qo'llanilgan. U bilan hattoki eng qaltiroq qo'llik foydalanuvchi ham fotosuratlarni tiniq tasvirga tushira oladi. Tez orada yangi dasturiy ta'minot bilan Pro versiyalarga Apple'ning Pro RAW rejimi qo'shiladi. Unda foydalanuvchilarga tahrirlashga katta imkoniyatlar mavjud bo'lgan RAW formatidagi fotosuratlarni olish imkoniyati paydo bo'ladi. Shuningdek, iPhone Pro modellarida HDR video yozib olish texnologiyasi namoyish etildi. Bu iPhone'larda 10 bitlik dinamik diapazonda videoni suratga olish mumkinligini anglatadi. Endilikda iPhone foydalanuvchilari kichik qurilma yordamida alohida kameralarga ehtiyoj sezmasdan professional videolarni ushbu qurilma yordamida olishlari mumkin. Alohida e'tiborni kameralar bilan joylashgan qo'shimcha datchik o'ziga qaratadi. Ushbu teshik ortida lidar tizimini ishga tushiruvchi datchik joylashgan. Lidar to'ldirilgan voqealikning aniqligini oshirish uchun mo'ljallangan. Sensor maxsus nurni yuborish orqali obyektlargacha bo'lgan masofani, shuningdek atrofdagi o'rnini aniqlaydi. Ushbu tizim telefonga qorong'ida ham, yorug'likda ham obyekt yoki odamdagi fokusni ushlashni 6 martagacha oshirishga yordam beradi. Demak, endi smartfonlarning sotilish narxiga to'xtalsak. AQShda 64 GB ichki xotiraga ega iPhone 12 mini narxi 699 dollar. Shunga o'xshash konfiguratsiyada iPhone 12 narxi 799 dollarni tashkil qiladi. 128 GB hajmdagi iPhone 12 Pro 999 dollarni, Pro Max esa 1099 dollarni tashkil qiladi. 14-oktyabrga o'tar tunda Apple korporatsiyasining prezentatsiyasida e'lon qilingan asosiy yangiliklar shu edi. Ushbu rolikni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun tashakkur. Aytgancha, yangi iPhone 12 smartfonlardan olgan taassurotlaringiz haqida albatta o'z fikrlaringizni izohda yozib qoldiring. Qaysi smartfonni sotib olgan bo'lardingiz? Yoki siz ham Android telefonlarning muxlisimisiz? Bunday bo'lsa, hozir qaysi telefondan foydalanmoqdasiz? Buni albatta yozib qoldiring. Xullas, sizdan like, obuna, qo'ng'iroqcha, e'tibor uchun katta rahmat. Kelasi videoda ko'rishguncha do'stlar.